Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida davlat xizmatchilari va mutaxassislarni xorijda tayyorlash hamda ularning salohiyatini yanada oshirish tizimini tubdan takomillashtirish mavzuidagi matbuot anjumani boshlanish arafasida. Unda El-yurt umidi jamg'armasi mutasaddilari bu boradagi amalga oshirilayotgan ishlar xususida ma'lumot beradi. Anjumanni jonli efirda kuzatamiz. Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari, xush kelibsiz. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligidan navbatdagi matbuot anjumanini boshlaymiz. Ko'pchilikning xabari bor, oxirgi paytlarda mamlakatimizda zamonaviy fikrlaydigan ilg'or kadrlar yetishtirish masalasiga alohida e'tibor qaratilyapti. Umuman davlat tashkilotlarida, boshqa sohalarda haqiqatan malakali kadrlarga bo'lgan ehtiyoj katta. Shu ma'noda yaqinda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining davlat xizmatchilari va mutaxassislarni xorijda tayyorlash hamda ularning salohiyatini yanada oshirish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Mazkur farmonning mazmun mohiyati, unda belgilangan vazifalar ijrosi nuqtai nazaridan bugungi matbuot anjumanida El-yurt umidi jamg'armasi mutasaddilari ishtirok etishyapti. Ular bugun farmonning mazmun mohiyati haqida gapirib berishadi hamda jurnalistlarni mazkur yo'nalishda qiziqtirgan savollarga javob qaytarishadi. Bugungi matbuot anjumanida ishtirok etayotgan spikerlar bilan tanishtirib o'taman. El-yurt umidi jamg'armasi direktor o'rinbosari Odiljon Sattorov hamda El-yurt umidi jamg'armasi direktor o'rinbosari Javohir Ahmedov, shuningdek jamg'armaning axborot xizmati rahbari Mirziyo Sodiqov ishtirok etishyapti. Shuningdek zalda ham jamg'arma mutaxassislari qatnashyapti. Ular ham matbuot anjumani davomida o'zlarining fikrlari bilan ishtirok etishlari mumkin bo'ladi. Hurmatli teletomoshabinlar, bizni O'zbekiston 24 tele va radio kanallari hamda UzReport telekanali orqali bevosita to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda kuzatib boryapsiz. Umuman jamg'arma faoliyati bilan bog'liq, prezidentimizning mazkur farmonining ahamiyati bilan bog'liq savollar, fikrlar, mulohazalar bo'ladigan bo'lsa, bizni Telegram manzillarimizga yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Dastlabki so'zni farmonning mazmun mohiyati, ahamiyati haqida so'zlab berish uchun El-yurt umidi jamg'armasi direktor o'rinbosari Odiljon aka Sattorovga beramiz. Marhamat Odiljon aka. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar, hurmatli jurnalistlar. 2018-yil 25 sentyabrda muhtaram prezidentimizning 55-45 sonli farmoni bilan O'zbekiston Respublikasida El-yurt umidi jamg'armasi tashkil etildi. El-yurt umidi jamg'armasini asosiy vazifalari sifatida xorijiy davlatlarda eng nufuzli oliy ta'lim muassasalarida mutaxassislarni tayyorlash eng asosiy vazifalaridan biri. Shu bilan birgalikda xorijda istiqomat qilayotgan katta ilmiy amaliy tajribaga ega bo'lgan vatandoshlar bilan muloqot o'rnatish vazifalari belgilangan. Iqtidorli va istiqbolli, ayniqsa respublika hududlaridan yosh mutaxassislarni izlab topish va tanlashga qaratilgan faoliyatni tubdan takomillashtirish va yanada modernizatsiyalash, ularning xorijdagi nufuzli ta'lim va ilmiy muassasalarda ishlab chiqarish, innovatsion va boshqa kompaniyalarda maqsadli ta'lim olishini hamda stajirovkadan o'tishini tashkil etish, professional, chuqur bilimga ega, zamonaviy fikrlaydigan va vatanparvarlik ruhida tarbiyalangan yangi avlod kadrlarini shakllantirish va ularni davlat xizmatiga jalb etish borasida barcha shart-sharoitlarni yaratish maqsadida muhtaram prezidentimizning farmonlari qabul qilindi. Davlat xizmatchilari va mutaxassislarini xorijda tayyorlash hamda ularning salohiyatini yanada oshirish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida. Albatta, yuqoridagi vazifalarimiz bilan birgalikda jamg'armaga qo'shimcha quyidagi vazifalar ham yuklatilmoqda. Iqtidorli va istiqbolli, ayniqsa respublika hududlaridan davlat xizmatchilarini tizimli ravishda izlab topish, tanlash va rag'batlantirish, ularning xorijdagi nufuzli ta'lim, ilmiy va boshqa muassasalarda ta'lim olishi va stajirovkadan o'tishini tashkil etish. Professional chuqur bilimga ega, zamonaviy fikrlaydigan va vatanparvarlik ruhida tarbiyalangan yangi avlod kadrlarini shakllantirish va ularni davlat xizmatiga jalb etishga ko'maklashish. Rivojlangan mamlakatlar tajribasiga tayangan holda xorijiy ekspertlar bilan hamkorlikda davlat xizmati va ta'lim sohasiga raqamli texnologiyalarni joriy etishga qaratilgan ilmiy amaliy tadbirlarni tashkil etish. Xorijiy ta'lim, ilmiy va boshqa tashkilotlar, olimlar va ekspertlar, shuningdek vatandoshlar bilan hamkorlikda onlayn platformalarga asoslangan masofaviy ta'lim dasturlari, o'quv kurslari va boshqa ta'lim, ilmiy tadqiqot va amaliy loyihalarni amalga oshirish qo'shimcha vazifalar sifatida yuklanmoqda.
Albatta, muhtaram prezidentimizning 2020-yil 29-dekabrda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga murojaatnomasida yoshlar asosiy 2021-yilni mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qildilar. Va shu murojaatnoma jarayonida El yurt umidi jamg'armasiga bir qancha vazifalar va takliflarni ilgari surdilar. Bu eng avvalo 2021-yildan boshlab jamg'armani ilk marta bakalavr dasturi asosida xorijiy davlatlarda tahsil olish imkoniyati yaratilmoqda. Albatta bu ilgari bu tizim mavjud bo'lmagan. Agar 2018-yilda tashkil etilgan jamg'arma faoliyatini ko'rsak, asosan magistratura, doktorantura, stajirovka va malaka oshirish dasturlari orqali xorijiy davlatlarda mutaxassislarni tayyorlab kelar edik. Bu taklifni ilgari surilishi albatta bugungi kunda yoshlarga juda katta keng imkoniyatlar yaratilayotganligini va 2021-yilda 100 nafar yoshlar mana shu imkoniyatdan foydalanish baxtiga muyassar bo'lmoqda va keyingi yillarda bu ko'rsatkichni 2-3 barobarga oshirish taklifini ham ilgari surdilar. Shu bilan birgalikda magistratura va doktorantura dasturi asosida xorijiy davlatlarda tahsil olish uchun 5 karra kvotani oshirish taklifini ilgari surdilar. Albatta bu jarayonlar bugungi kunda mana shu global pandemiya sharoitida ko'pgina davlatlarda iqtisodiy bir qiyinchiliklar bo'lib turgan bir sharoitda mana shunday yoshlarga katta imkoniyatlar yaratilishi albatta katta imkoniyatlardan yoshlarni foydalanishga ham imkoniyat yaratilmoqda. Shu bilan birgalikda mazkur farmonga muvofiq jamg'arma ta'lim dasturlari bo'yicha nomzodlarni saralash tanlovi muntazam ravishda va O'zbekiston Respublikasining barcha fuqarolari uchun ularning respublikadagi ish va o'qish joyidan qat'iy nazar ochiq tarzda amalga oshirilishi demak mazkur farmonda keltirilgan. Ilgari agar faqat davlat tashkilotlarida tizimida ishlagan yoshlar, mutaxassislar jamg'arma tanlovlarida ishtirok etgan bo'lsa, bu o'zgarishlar esa aynan ochiq tarzda tashkil etilishi va O'zbekiston Respublikasi fuqarolari bu tanlovlarda qatnashish imkoniyatlari yaratilmoqda. Shu bilan birgalikda mazkur farmon bilan mutaxassislarni xorijda tayyorlash va vatandoshlar bilan muloqot qilish bo'yicha El yurt umidi jamg'armasi tuzilmasi tasdiqlangan. Mutaxassislarni xorijda tayyorlash va vatandoshlar bilan muloqot qilish bo'yicha El yurt umidi jamg'armasi to'g'risida nizom tasdiqlanmoqda. Shu bilan birgalikda vasiylik kengash tarkibi aynan yuqorida ta'kidlab o'tdim. El yurt umidi jamg'armasi ta'lim dasturlari bo'yicha nomzodlarni ochiq saralash tanlovini o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizom va davlat xizmatchilari mutaxassislarini xorijda tayyorlash hamda ularning salohiyatini yanada oshirish tizimini tubdan takomillashtirish yuzasidan yo'l xaritasi ham tasdiqlanmoqda. Albatta mazkur farmonni barcha yoshlarimiz, barcha mutaxassislarimiz mana ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy axborot vositalarida biz keng yoritib bormoqdamiz. Bu imkoniyatlardan albatta foydalanishga chaqirib qolamiz. Bu imkoniyatlar aynan xorijiy davlatlarda tahsil olish yoki vatandoshlar bilan muloqot qilishda bugungi aynan mana shu bugungi farmon bu katta bir imkoniyatlar yaratmoqda deb aytaman. Katta rahmat ma'lumotlar uchun Otajon aka. Endi umuman davlat xizmatchisi bo'ladimi yoki o'sha xorijda o'qimoqchi bo'lgan talaba bo'ladimi? Albatta o'zini loyiq deb hisoblaydi, lekin bu jarayonda o'sha saralab olish, ochiq saralash tanlovlarini o'tkazish albatta undagi shaffoflik, ochiqlik ko'p narsani belgilab beradi. Shu ma'noda umuman saralashga qanday o'zgartirishlar kiritilyapti, umuman ta'lim dasturlariga, faoliyat yo'nalishiga qanday o'zgartirishlar kiritilyapti, shu bo'yicha bir qisqacha ma'lumotlar beradilar. Jamg'arma direktori o'rinbosari Javohir aka Ahmedovga so'z beramiz. Marhamat, Javohir aka. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar. Darhaqiqat Odiljon aka aytgan farmon loyihamiz prezidentimizning tashabbuslari bilan kuni kecha imzolangan 61-68-sonli prezidentimiz farmonlari bu El yurt umidi jamg'armasining faoliyatini tubdan takomillashtirishga asos bo'ladigan bir yangi normativ huquqiy hujjat bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz. Darhaqiqat bu farmon bilan aynan El yurt umidi jamg'armasining faoliyatiga juda katta o'zgarishlar bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birga eng birinchi o'zgarishlarga qaytadigan bo'lsak, bu asosan El yurt umidi jamg'armasining 3 ta ta'lim dasturi, asosiy ta'lim dasturlari sifatida e'lon qilinadigan bo'ldi. 2021-yildan boshlab bakalavriat dasturi
magistratura dasturi va doktorantura dasturi jamg'armaning asosiy faoliyat turidagi ta'lim dasturlari deb hisoblanadi va shu dasturlar asosida xorijdagi nufuzli universitetlar, ilmiy markazlar va kompaniyalarda ta'lim olishi tashkil etiladi. Darhaqiqat El-yurt umidi jamg'armasining aynan ta'lim dasturlari qaysi ta'lim yo'nalishlari kesimida tanlovlar e'lon qilinadi, kvotalar e'lon qilinadi degan ko'pchilikni savol qiziqtirishi mumkin. 4 ta asosiy ta'lim yo'nalishi mavjud. El-yurt umidi jamg'armasining birinchisi bu o'sha davlat va jamiyat boshqaruvi, qonun ustuvorligini ta'minlash, sud huquqi sohasi tizimida, keyingisi ta'lim, sog'liqni saqlash va boshqa ijtimoiy sohalar va 4-inchisi iqtisodiyot sohalari va tarmoqlari sohalar yo'nalishlari kesimida tanlov kvotalari e'lon qilinadi. O'z navbatida yuqorida ta'kidlangan Odil aka tomonidan ta'kidlangan asosiy El-yurt umidi jamg'armasi faoliyatining ta'lim dasturlari bilan bir qatorda uning yo'nalishlari ham belgilab olindi. O'z navbatida aynan ta'lim dasturlari bo'yicha El-yurt umidi jamg'armasi dasturlarda nima yangiliklar kiritildi degan savol qiziqtirishi mumkin. Ta'lim dasturlari o'sha ilk bor bakalavriat ta'lim dasturi xorijdagi o'sha nufuzli universitetlarga 3 yildan 4 yilgacha bo'lgan muddatda ta'lim olishi tashkil etiladi. Magistratura dasturi esa bu muddat 1 yildan 2 yilgacha bo'lgan muddatni o'z ichiga oladi. Doktoranturasida bu ko'rsatkich esa 1 yildan 4 yilgacha bo'lgan muddatlarni o'z ichiga olishi mumkin. Quvonarli bir holat aynan El-yurt umidi jamg'armasining ushbu farmon bilan ta'lim dasturlaridan tashqari maqsadli stajirovka dasturlari ham tashkil etilishi belgilandi. Maqsadli stajirovka dasturlari bu respublikamizdagi o'sha barcha vazirlik idoralarining ustuvor mutaxassisliklari kesimida e'lon qilinadi. Ularning buyurtmalariga asosan El-yurt umidi jamg'armasi aynan o'sha yirik xorijiy kompaniyalarga stajirovka dasturlarini ham tashkil etib beradi. Endi o'z navbatida bakalavriat dasturida nima talab etiladi degan savol tug'ilishi mumkin. Mutaxassis tomonidan yoki nomzod tomonidan jamg'armaning stipendiya tanlovlarida ishtirok etish uchun nimalar talab etiladi? Aynan 3 ta dastur bo'yicha ham El-yurt umidi jamg'armasining tanlovlarida ishtirok etish uchun xorijdagi nufuzli universitet yoki ilmiy markazga o'qishga qabul qilinganligi to'g'risida sertifikati, ya'ni hujjati bo'lishi kerak. Va o'z navbatda o'sha bugungi kunda talab etiladigan xorijiy tilni bilish darajasidagi sifr tizimi bo'yicha B2 darajadagi IELTS sertifikatlari bo'lishi kerak. Shu ikkita hujjat aynan El-yurt umidi jamg'armasi ta'lim dasturlarini 4 bosqichdan 2 bosqichga qisqartirishga asos bo'ldi. Hozirgi normativ huquqiy hujjatlarimiz bo'yicha El-yurt umidi jamg'armasida stipendiya tanlovlari 4 ta bosqichda amalga oshirilgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ushbu farmon bilan bu ko'rsatkich 2 ta bosqichga qisqartirildi. Ya'ni birinchi bosqich o'sha amaldagi normativ huquqiy hujjatlarga asoslangan holda elektron shaklda nomzodlar tomonidan jamg'armaning o'sha elektron platformasiga hujjatlarini elektron shaklda topshirishadi va texnik guruh tomonidan hujjatlarning mosligi tekshiriladi. Asosiy o'sha ikkinchi bosqich hisoblanadi. Ikkinchi bosqich bu o'sha xorijga kirganlik to'g'risida sertifikati va aylisi bor mutaxassislar bilan o'z sohasidagi bilimini sinash maqsadida suhbat o'tkaziladi. Suhbat jarayonlariga aynan o'sha tanlov jarayonlarini ochiqligini tashkil etish maqsadida xorijiy ekspertlarni onlayn shaklda jalb etishimiz va butun respublikadagi vazirlik, idora va tashkilotlardan shu soha mutaxassislarini, ekspertlarini aynan tanlovlarda ishtirok etadi. Va o'z navbatda aynan shu farmon bilan bir yana yangilik kiritilyaptiki, bu suhbat jarayonlari ham onlayn shaklda bo'lish ehtimoli ham juda katta. Bugungi kundagi o'sha pandemiya sharoitini inobatga olgan holda. Yana bir quvonarli holat ushbu farmon bilan qo'shimcha yangilik sifatida kiritiladigan narsa bu bugungi kunda o'sha sog'liqni saqlash sohasidagi islohotlarni bir tub mohiyatini bir anglagan holda prezidentimizning tashabbuslari bilan ushbu farmon asosida ustuvor mutaxassisliklar kesimida Sog'liqni saqlash vazirligining tavsiyasiga ko'ra klinika ordinatura 1 yildan 2 yilgacha bo'lgan muddatda klinika ordinatura mutaxassisligi bo'yicha ham tanlovlarni e'lon qilish imkoniyati yaratiladi. Bu ya'ni bu degani aynan magistraturaga bormaydigan va ustuvor sohasi bugungi kunda o'sha gematologiya, masalan, urologiya yoki o'sha yurak qon tomir kasalliklari sohasi bo'yicha yoki o'sha bugungi kunda pandemiya sharoitida o'sha infeksiya sohalarni bir ustuvorligini inobatga olgan holda vazirlikning tavsiyasiga ko'ra va El-yurt umidi jamg'armasining vasiylik kengashining tavsiyasiga ko'ra ushbu sohalar bo'yicha klinika ordinatura dasturlari ham xorijda tashkil etish rejalashtirilmoqda.
Bundan tashqari savol tug'ilishi mumkin, o'z navbatda aynan nomzoddan yana nimalar talab etiladi yoki qanday yosh chegarasi ushbu farmon asosida belgilab berilgan degan savol tug'ilishi mumkin. Bakalavriat ta'lim dasturida ishtirok etadigan nomzod 25 yoshgacha bo'lgan yosh chegarasida bo'lishi kerak va o'z navbatida undan 2 yillik mehnat staji talab etilmaydi. Ya'ni bizani bugungi kundagi amaldagi normativ huquqiy hujjatlarimizda jamg'armani ta'lim dasturlarida ishtirok etish uchun nomzodlardan 2 yillik mehnat staji talab etilardi. Ya'ni sohasi bo'yicha mehnat stajiga ega bo'lish kerak edi. Ushbu farmon bilan aynan bakalavriat ta'lim dasturida ushbu 2 yillik mehnat staji olib tashlandi. Va o'z navbatida oliy ta'lim tizimida faoliyat ko'rsatayotgan, ya'ni mutaxassislarga bir qulayliklar yaratish maqsadida magistratura va doktorantura dasturlari bo'yicha ham aynan oliy ta'lim tizimidan topshiradigan nomzodlardan 2 yillik mehnat staji talab etilmaydi. Boshqa vazirlik, idora mutaxassislaridan esa o'sha sohasi bo'yicha shu 2 yillik mehnat staji talab etiladi. Endi yosh chegarasi haqida gapirdik. Bakalavriat dasturiga bu ko'rsatkich, ya'ni 20 yoshgacha bo'lgan muddat, 25 yoshgacha bo'lgan muddatni tashkil etsa, magistratura dasturiga bu ko'rsatkich esa 20 yoshdan 45 yoshgacha oralig'idagi nomzodlar hujjat topshirish imkoniyatlariga ega bo'lishadi. Doktorantura dasturimizga esa bu ko'rsatkich, ya'ni yosh chegarasi 22 yoshdan 45 yosh qilib ushbu farmon bilan belgilab berildi. Yana bitta bir asosiy urg'u beriladigan narsa, yuqorida Odiljon aka to'g'ri aytdilar. Bu 2021-yildan boshlab el yurtimidi jamg'armasi stipendiyalari ochiq tarzda barcha O'zbekiston Respublikasi fuqarolari uchun qaysi hududda istiqomat qilishdan qat'iy nazar, ish joyidan qat'iy nazar topshirish imkoniyatiga ega bo'ladi va onlayn shaklda topshirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va ularga yana bitta imkoniyat berilyaptiki, biz aynan bu yil davlatimiz rahbari tomonidan yoshlar yili deb e'lon qilinishlari aynan yoshlar bo'yicha ham alohida stipendiya tanlovlarini tashkil etishni rejalashtirmoqdamiz. Bundan tashqari el yurtimidi jamg'armasi stipendiya tanlovlari amaldagi normativ huquqiy hujjatlarimiz bo'yicha bir yilda bir marta yoki 2 marta o'tkaziladi dedi. Ushbu farmon bilan prezidentimiz bizga shunaqa taklif berdilarki, shunaqa imkoniyatga ega bo'ldikki, muntazam ravishda, ya'ni arzalarning kelish tushishiga qarab 2 marta, 3 marta, 4 marta bo'lish imkoniyati ham mavjud. Ya'ni birinchi stipendiya tanlovida ishtirok eta olmagan nomzod keyingi stipendiya tanlovida bemalol ishtirok etish imkoniyatlari yaratiladi. Va biza endi savol tug'ilishi mumkin, el yurtimidi jamg'armasi tanlov dasturlari asosida kvotalarni qay tartibda shakllantiradi va qaysi sohalar uchun kvotalar belgilanadi degan savollar ham bo'lishi mumkin. El yurtimidi jamg'armasi xabaringlar bor. Bugungi kunda o'sha mamlakatimizda ustuvor hisoblangan sohalarda o'sha mutaxassisliklarni vazirlik va idoralar tomonidan o'sha har yil 1-sentyabrgacha bo'lgan muddatda real ehtiyojlar o'rganib chiqiladi va bir oy muddatda shu real ehtiyojlardan kelib chiqqan holda respublikadagi ustuvor mutaxassisliklar kesimida kvotalarni shakllantiradi. Va kvotalar quyidagi tartibda shakllantiriladi. Ya'ni oliy ta'lim klassifikatorida ta'lim yo'nalishlari kesimi bor. Ya'ni o'sha 26 ta ta'lim yo'nalishlari kesimidagi ustuvor mutaxassisliklar bo'yicha butun respublikadagi soha mutaxassisliklar yo'nalishlari bo'yicha kvotalar e'lon qilinadi. Buning ichiga o'sha sog'liqni saqlash tizimidagi ham yoki o'sha ishlab chiqarish sohasi ham, bundan tashqari o'sha sud huquq sohasi ham barcha sohalar qamrab olinadi. Yana bir ushbu farmon bilan yangilik bo'lgan narsa, birinchi marta aynan jamg'arma faoliyatini bir tub burilish yasaydigan narsa, prezidentimiz tashabbuslari bilan el yurtimidi jamg'armasi har yil davlat byudjetidan ajratiladigan moliyaviy mablag'lar bor. Ya'ni yilda oxiriga qadar shu moliyaviy mablag'lar ishlatilmay qolgan taqdirda u o'z navbatida byudjetga qaytarib beriladi. Ushbu farmon bilan aynan jamg'armaning yil davomida maksimal harakat qilib ushbu ajratilgan moliyaviy mablag'lardan foydalana olmay qolingan qismi aynan jamg'armaga keyingi yil uchun ham o'tkazib berilishi belgilab qo'yildi. Bu ham aynan jamg'arma faoliyatini bir takomillashtirish bo'yicha yangilik bo'ldi deyishimiz mumkin. Undan tashqari yana bitta bir muhim bir narsalardan biri bu el yurtimidi jamg'armasi shu kungacha normativ huquqiy hujjatlariga muvofiq dunyodagi o'sha yuqori reyting o'rinlarida turadigan o'sha QS Times reyting agentliklari tomonidan baholanadigan kuchli 500 talikka kiradigan universitetlarga yuborgan. Ya'ni 2002 yil davomida 999 nafar yosh mutaxassislarimizni, istiqbolli soha mutaxassislarini xorijdagi nufuzli universitetlar, ilmiy markazlar va innovatsion kompaniyalarda ta'lim olish va stajirovka o'tashini tashkil qilib berdi. Endi
aynan bu ko'rsatkich ushbu farmon bilan yana o'sha mamlakatimizda ta'lim tizimi sohasini isloh qilish maqsadida o'sha nufuzli reyting agentliklaridagi universitetlar reytingga O'zbekiston universitetlarini kiritish maqsadida buni ancha bir qisqartirish jarayonlari ham bo'ldi. Endi ushbu farmon bilan kuchli 300talikka kiradigan universitetlarga El yurt umidi jamg'armasi nomzodlari, stipendiyantlarni yuboradi va sohasi bo'yicha 100 kuchli 100talikka kiradigan o'sha soha universitetlari yoki ilmiy markazlariga ham El yurt umidi jamg'armasi bundan buyon o'sha stipendiyantlarni yuborishni tashkil etadi. Katta rahmat ma'lumotlar uchun. Biz jonli efirdamiz. Jurnalistlarda, teletomoshabinlarda mavzu bo'yicha savollar bo'lsa, savol-javob qismiga o'tamiz. Endi savollar ko'p. Umuman jamg'arma tomonidan 2020-yilda umuman jamg'arma tashkil etilgandan buyon nechta talaba yoki davlat xizmatchisi xorijga malaka oshirishga yoki stajirovkaga jo'natildi va ular masalan bitta oliy o'quv yurtini bitirgan bo'lsa, qayerda ishlayapti degan savol ham borda. Bugun xorijda malakasini oshirgandan keyin bugun O'zbekistondagi eng nufuzli, eng yetakchi tashkilotlarda, vazirliklarda mehnat qilish kerak. Shu bo'yicha bir qisqa ma'lumotlar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Marhamat. Yuqorida juda to'g'ri ta'kidladingiz. Aynan jamg'armaning 2 yillik faoliyatiga bir nazar tashlaydigan bo'lsak, yuqorida aytdim, 999 nafar yosh mutaxassislarimizni magistratura dasturida, doktorantura dasturida, stajirovka dasturida va malaka oshirish dasturida dunyodagi rivojlangan 30 dan ortiq mamlakatlarga ta'lim olishi va stajirovka o'tashi tashkil etildi. Va bugungi kun holatiga aynan shu 939 nafar mutaxassislarimizdan 932 nafari mamlakatimizga qaytib kelib, o'sha 200 dan ortiq soha va yo'nalish vazirlik idoralar tizimida mehnat faoliyatlarini davom ettiryaptilar. Yaqinda o'sha 2020-yilning oxirida biz prezident administratsiyasining topshirig'i bilan aynan El yurt umidi jamg'armamizning o'sha bitiruvchilarning monitoringi tashkil etiladi. Har yilida 2 marta monitoring natijalariga bir nazar tashlaydigan bo'lsak, aynan El yurt umidi jamg'armasini bitirib kelgan nomzodlarda bugungi kunda vazirlik, idoralar ishga jalb qilish bo'yicha qiziqish juda ham katta. Ya'ni bizda o'sha ketishdan oldin stipendiyat bilan shartnoma qilganda o'sha hududda, ya'ni o'sha vazirlik, idorada 5 yil ishlab berish majburiyati bo'ladi. Amaldagi normativ huquqiy hujjatlar bo'yicha shu vazirlikdan boshqa bir vazirlikka ishga taklif qilinyapti-da, bizaga stipendiyantimiz xat bilan yoki vazirlik xat bilan chiqyaptiki, shu stipendiyantni, ya'ni shu mutaxassisni xorijda o'sha ilmiy amaliy tajribaga ega bo'lgan mutaxassisni bizni vazirligimiz tizimimizga ishga o'tkazib beringlar degan takliflar ko'payib ketdi. Va shuni natijasida aytishimiz mumkinki, yana bir yangilik, ushbu farmon bilan ishlab berish majburiyatlari ham yengillashtirildi. Mana oddiygina magistratura, doktorantura dasturida 5 yil ishlab berish majburiyati bo'ladigan bo'lsa, ushbu farmon bilan bu ishlab berish majburiyati stipendiyantga 3 yilga qisqartirildi. Bakalavriat dasturi bo'yicha bu ko'rsatkich 5 yilligicha qoldi. Ya'ni bu ham bir o'sha jamg'armani stipendiyantlarini rag'batlantirish maqsadida qilingan ishlardan biri deyishimiz mumkin va jamg'arma tomonidan vazirlik idoralariga doimiy ravishda mutaxassislarimizni mansab pillapoyalaridan ko'tarilib borishi nazorat qilinadi va taklifi berib boriladi. Katta rahmat. Marhamat, kimda jurnalistlarda mavzu bo'yicha savollar bor? Marhamat, savolga tayyorgarlik ko'rib, bizga mana onlayn savollar kelyapti. Assalomu alaykum, maktab o'quvchisiman. El yurt umidi jamg'armasiga hujjat topshirdim. Imkon darajasida bu tashabbus zo'r. Men o'zim xudo xolasa agar o'zim tanlagan oliygohga ketadigan bo'lsam, xarajatlar qanday qoplanadi? Tanlangan davlatimda pandemiya bo'ladigan bo'lsa, onlayn o'qish mumkin bo'ladimi? Javob uchun rahmat. O'zi umuman maktab o'quvchilari topshirishi mumkinmi? Shu masalaga ham izoh berib bering. Savol yo'llaganlar. Endi hozir savol yo'llanibdi, maktab o'quvchisiman deb. Nazarimda maktab o'quvchisi hozir yoshlar agentligi bilan birgalikda biz forum tashkil etyapmiz. Forumda hozir arizalar qabul qilish davom etmoqda. Nazarimda bular shuni nazarda tutgan, lekin shu bilan birgalikda albatta bakalavriat dasturi xorijiy davlatlarda tahsil olishni 2021-yildan biz yo'lga qo'yapmiz. Bu yerda 3-4 yil davomida o'qishi mumkin. Bu albatta qaysi xarajatlar deb savol berdilar. Bugungi kunda El yurt umidi jamg'armasi o'qish bilan bog'liq bo'lgan barcha xarajatlar, demak avia xarajatlari, xorijiy davlatda yashash xarajatlari, demak uy-joy bilan bog'liq bo'lgan xarajatlar, sug'urta xarajatlari, adabiyotlar xarid qilish bilan bog'liq barcha xarajatlar
va bir yilda bir marta Toshkent shahriga umuman O'zbekistonga kelib ketish xarajatlari to'liq moliyalashtiriladi. Va shu bilan birgalikda onlayn o'qish bo'lib qolsa qanday bo'ladi degan savolni berdilar. Biz mana shu pandemiya sharoitida 2020-yilda stipendiya tanlovlarini e'lon qilmagan bo'lsak-da, lekin magistratura va doktoranturada tahsil olib yurgan stipendiyatlarimizni moliyalashtirish to'xtatganimiz yo'q. Ular mana shu xorijiy davlatlarda bo'lishi bilan bir qatorda onlayn tahsil olishdi, ya'ni global pandemiya sharoitida, uy sharoitida o'qishini davom ettirdi va moliyalashtirish umuman to'xtagani yo'q. Qiziq savol kelgan. Umuman El-yurt umidi jamg'armasi tomonidan moliyalashtiryapti. Umuman bitta talaba yoki masalan stajirovkaga yuborilgan fuqaro uchun, O'zbekistondan borgan fuqaro uchun qancha xarajat qilyapti? Davlat tomonidan qancha mablag' ajratiladi? Deylik, o'qish dasturiga qarab 1 yillik, 2 yillik bo'lishi mumkin. Shu haqda ham bir ma'lumot bersangiz. Davlat byudjetidan albatta mana 2021-yil davlat byudjeti parametrlari tasdiqlandi. Mazkur davlat byudjeti parametrlariga ko'ra 62 milliard so'm ajratilgan aynan mana shu jamg'arma dasturlarni moliyalashtirish uchun. Endi bitta shu bilan birgalikda mazkur farmon bilan Vasiliy kengashiga shunday topshiriq berilgan, ya'ni 2 oy muddat ichida bitta talabaga, bitta stipendiyatga to'g'ri keladigan xarajatlar miqdorini belgilash, tasdiqlash yuzasidan. Aynan bugungi kundagi tajribani ko'radigan bo'lsak, hozirgi kunda mana shu stipendiyatlarimizni bitta talabaga, bitta stipendiyatga to'g'ri keluvchi miqdori belgilangan. Biz uni moliyalashtirib boryapmiz, lekin shu bugunga qadar o'qishi, yashashi, istiqomat qilishi, transport xarajatlari bilan hech qanday muammo bo'lmagan. Demoqchimanki, barcha xarajatlari bir so'z bilan aytganda jamg'arma tomonidan qoplanadi. Endi yuqorida ta'kidlandi, ilgari top 500 talik reytingga kirgan oliy ta'lim muassasalari agar moliyalashtirilgan bo'lsa, yangi farmon bilan top 300 talik reyting moliyalashtiriladi. Endi bitta narsani barcha tushunish kerak. Qanchalik reyting yuqori bo'lsa, shunchalik uni o'qish qiymati ham shunchalik yuqori bo'ladi. Demak, bugungi kunda aytaylik, mana Cambridge universitetini o'sha Times Higher Education yoki QS reytingida top 500 talikda eng 10 talik oliy ta'lim muassasalari ro'yxatda turibdi. Mana Cambridge aytaylik eng qimmat oliy ta'lim muassasalari bo'lsa, dasturlari. Biz kuni kecha mana 2020-yil dekabrda Cambridge universitetini doktoranturasini tamomlab keldi stipendiyatimiz Adham Xudoyqulov va bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligida o'z faoliyatini boshladi. Ya'ni bir so'z bilan aytganda, mana shu Times Higher Education, QS, RU reytinglarda top 300 ta reytingda bor bo'lsa va undan letter of acceptance olgan bo'lsa yoki conditional, unconditional letter olgan bo'lsa, demak bu bo'yicha hech qanaqa muammo bo'lmaydi. O'qish bitta talabaga qancha xarajat bo'lishi aniq bor. Endi yuqorida aytdim, men 2 oy muhlatda bu narsa belgilanishi kerak. Endi oldingi tartibimizga ko'ra 75 ming AQSh dollarigacha agar to'liq unga moliyalashtirilgan bo'lsa, ya'ni o'qishni qaytib kelgandan keyin uni ishlab berishni diversifikatsiya qilinardi. Ya'ni 7 yil davomida ishlab berish kerak edi. Rahmat. Marhamat Komjon aka, marhamat savollar. Mikrofon uzating. Ularni yuborganimizdan keyin xorijga. Marhamat, mikrofonga Komjon aka, marhamat. Talabalar, mana magistrlar, o'sha bakalavriatga yuborganimizdan keyin xorijga ular bilan qanday aloqalar davom etadi? Qanday ularning o'qishini qanday nazorat qilamiz? Keyin yana 1-2 yil o'qib turib yana boshqa sohaga ular o'zlaricha ketib qolmaydimi? Ularning keyingi taqdiri qanaqa bo'ladi? Shular haqida ham ma'lumot bersangiz. Rahmat. Monitor. Albatta monitoring juda ham muhim. Biz stipendiyatlarni nafaqat o'qish davomida, qolaversa o'qishdan qaytib kelgan jarayonlari ham monitoring qilinadi. Mana shu pandemiya sharoitida biz stipendiyatlarimizdan onlayn muloqotlar qilib bordik. Ya'ni doimiy uni o'qish jarayoni qanday natijalarga erishmoqda, agar o'sha Scopes jurnallarida maqolalar chop etgan bo'lsa, uni xarajatlari qanaqa bo'ldi, umuman nima muammosi bor. Aytaylik, xizmat safarlariga borganda ham o'sha stipendiyatlar bilan muloqotlar qilishga harakat qilamiz va ularni takliflarini o'rganamiz va mana shu takliflar asosida kelgusida jamg'arma faoliyatini umuman takomillashtirish yuzasidan fikrlar beramiz. Shu bilan birgalikda monitoring qaytib kelgandan ham keyin ham amalga oshiriladi. Qaytib kelgach stipendiyatlar bilan biz doimiy muloqotda qilamiz. Ularni
ish joylarida, mansab pillapoyalarida qanaqa o'zgarishlar bo'ldi, nima muammolarga duch keldi, qaysi vazirlik idoralarida qanday holatlar vujudga kelmoqda, albatta bularni o'rganib boramiz va tegishli chora-tadbirlarni qo'llaymiz. Rahmat. Qo'shimcha. Katta rahmat. Marhamat aka, qo'shimcha. Biz aynan stipendiyantlarimizni bevosita o'sha ta'lim jarayonida xorijdagi ularni o'qish semestr davomida o'zlashtirish natijalarini ham doimiy ravishda kuzatib boramiz. Bir oyda 2 marta vebinarlar tashkil qilamiz, onlayn vebinarlar, ya'ni ularni o'sha bugungi kundagi holati, u yerdagi o'qish bo'yicha o'sha chorakligi bo'yicha yoki yillik bo'yicha o'zlashtirish ko'rsatkichlari to'g'risida ma'lumotlarni olib turamiz. U yerdagi o'sha ilmiy rahbarlar bilan suhbatlashib turamiz va o'sha yerdagi nufuzli universitetlar bilan doimiy aloqalarimiz mavjud. Va ularga biza aynan stipendiyantimizdagi muammolar to'g'risida ham doimiy ravishda bir nima deydi, muammolarni o'rganib turish bo'yicha doimiy ishlarni tashkil etilgan jamg'arma tomonidan. Katta rahmat, hurmatli teletomoshabinlar. Endi biz jonli efirda kuzatyapsiz. O'zbekiston 24 telekanalini navbatdagi dasturlari boshlanyapti. O'shaning uchun O'zbekiston 24 telekanalidagi efir vaqtimiz yakunlandi. Bizni UzReport telekanalida ko'rishni davom ettirishingiz mumkin, hurmatli teletomoshabinlar. Yana bitta muhim masala, ko'p kelgan savol, qachondan boshlanadi? Umuman saralash dasturlari qachondan boshlab hujjatlar topshirsak bo'ladi? Shu haqda ma'lumot berish so'ralgan. Keyin mana farmonda ham aytilgan. Hurmatli teletomoshabinlar, siz El Yurt Umidi jamg'armasi mutasaddilari ishtirokidagi matbuot anjumanini jonli efirda tomosha qildingiz. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'ling.